Sho'rchidagi eng qulay maishiy texnika do'koni Aloni bugun sizlar bilan birgalikda обзор qilamiz. Ketdik, Aloda nimalar borligini bugun bilib olamiz. Alo do'konlarida siz maishiy texnikaning xilma-xil turlarini topasiz. Eng zo'ri, do'konda yangi yil chegirmalari boshlangan. Alodagi eng katta chegirma aynan muzlatgichlarga tushgan. Tasavvur qiling, muzlatgichlar oyiga atigi 244 ming so'mdan. Agarda anchadan beri telefonga pul yig'ib ololmay yurgan bo'lsangiz, marhamat, Aloga kelib atiga 91 ming so'mdan oyiga to'lab, mana shu telefonning egasi bo'lishingiz mumkin. Va eng yoqimli bonus: Alodan smartfon olgan har bir xaridorga 1 million so'mgacha ta'mirlash xizmati mutlaqo bepulga beriladi. Aloda bundan tashqari televizorlar, changyutgichlar, Kukmara brendining oshxona anjomlari, gaz pechlari, kir mashinalari, xullas uy uchun kerakli hamma jihozlar mavjud va ularning barchasi arzon narxlarda sotilmoqda. Ha, aytgancha, Aloda Honor telefonlarga birga bir aksiya ketmoqda. Agarda siz Honor telefondan bitta sotib olsangiz, sizga bonusga bitta planshet подарка ga beriladi. Manzil Sho'r shahridagi Knos kafesining yonginasida joylashgan.